Assalomu alaykum aziz Farruh Media Sharq Music obunachilari. Mana bugun biz Inom bozordamiz. Mana skuterlarning narxlarini sizlarga aytib o'tamiz do'stlar. Mana do'stlar, sizlar kutgan syomkalar. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Ina da kanal Sharq Music Farruh Media. Mosha ina mo'zi da narxoy skuteramiga. Yama qachon sumshit? Qachon sumay? Mo'za azor somoray. 3000 so'm metin. 15 ming so'm ekan, 13 mingga berar ekan. Ina 15 so'mda 3000 so'm o'namaydilar. Ina do'ston. Ina dersin. Yamaha avtosi, Yamaha. Ina. Mana do'stlar. Mana do'stlar. 4000 so'm deyapti ekan. 3000 so'mga so'rayapti ekan, bermayapti ekan. 1 litr benzindan necha kilometr yer edi? Yangi, Rossiyadan kelgan, ha? Rossiyadan kelganmi? Rossiyadan kelgan. Rossiyadan kelgan, ha, mana. Oti nima? Skuter. Skuter. 50 kublik. 50 kublik ekan, mana skuter ekan, do'stlar. Skuter 50. Mana. Vartex, Vartex 50 ekan, mana otlari. Mana do'stlar, yangi ekan, sotsinasi. Qancha bo'lyapti? 5.5. 5.5 mingmi? Meni qo'shib turasiz, bor. Mana. Qancha narx bo'lyapti? 5.5. 5.5. Qancha savdo bo'ldi hozir? 4000 savdo bo'ldi. Qancha? 50. Mana do'stlar. 5.5 tomon ekan do'stlar. Mana do'stlar. YouTube'da tellesim aka. Bizden turib o'qidim, vaqtlar. Mana, mana, mana. Hozir yarim soatdan keyin YouTube'ga kiradi. Mana do'stlar, sizlar so'ragan narxlar, skuterlar narxi do'stlar. Mana do'stlar, skuterlar narxlarini az sizlarga aytdim. Mana 6.5, 7000, 5000, 5.5gacha bor ekan do'stlar. Kelo. Sizmi nazim salvada tinmi mana do'stlar ashmoy chansmi shirasa panjini mazmi shashmi hozir mana do'stlar nomerlarni aytamiz 5.5 dan 6.5 gacha bor ekan panjini to'shashning mavdasi nomer tona gazani kelis nusa navdu nusa navdu haf haftada haftada yaga haftada do haftada yaga kelis 992 9 Ayti müzikası 9 Nusar Evet 9 dakika neçe Ay Nusar bak Navatsi Navatsi Nesan avda ha Haftada haftada yak Pili 992 93 997 72 71 ekam anaka dostlar Markazı Manzil Manzilimiz İnan Bozar'da Ana dostlar Bir sefer hamiyasi bu kadar da tur ne bir bir. Bizde de. Kamlas. Ha bacak. Kastik mi? Seçim olur mu? Kupunik var mı? Ha. Kamlas. Ne alıma? Mali mali kamlas. Bizde de adı orta patlıcı görme ha. Bacak o zinemeye memuruz kanal Farruh Media kanal. Bacak. Kaçta diyorsun? 3000 ha. Mana do'stlar 3000 so'm deyapti ekan. 1 litrdan necha kilometr yer edi? Qoch. 1 litrdan necha kilometr yer edi? 2 litrdan 100 ekan. Skuterlar. 3.5. Mana 3.5. Mana do'stlar. Ha, ketdik. Ha do'stlar. Mana 3.5 so'm deyapti, skuterchi. 3.5 deyapti. Teskmi? Mana biz Inom bozordamiz do'stlar, skuterlar narxlarini sizlarga aytib o'tyapmiz, hozir yana yangi chiqqanlarni ham ko'ramiz.